Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana sizlarga rotan stol stullarimizni 6 ga 1 variantini обзор qilib beramiz. Birinchi stoldan boshlaydigan bo'lsak, juda ham chiroyli to'qilgan. Haqiqiy qo'l mehnati. Сырьё lar ham Toshkent сырьё bo'ladi. Garantiyalari bor 5 yilgacha. Yomg'irga, quyoshga rangini o'chib yoki mana сырьё lari osilib ketmaydi. Narxlarni juda ham arzon qilib chiqarib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка si ichida 2 300 000 so'mdan qilib beramiz. Qolgan joylarga доставка si kelishilgan holatda. Oynaklari ham кальонный oynak bo'ladi, sinmaydigan. Shu ozgina qilgan mehnatimizni qadrlagan holatda bitta layk va подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin. Agarda kimgadir shunaqa stol stullarni boshqacha rangidan kerak bo'lsa ham qilib beraveramiz. Xohlasalar объем ga ham ishlayveramiz. 10 komplekt, 20, 30, necha komplektgacha bo'lsa ham заказ lar olaveramiz. Iloji boricha tezlatib chiqarib berishga. Bitta yaqinlarga tashlab qo'yasizlar. Xudo xohlasa layk va подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.